Hop, keyingi savol 13.76. Amyakning parchalanish reaksiyasi berilgan. Ma'lum vaqtdan so'ng muvozanat qaror topdi. Muvozanat holatda KM2 ga teng. Moddalar konsentratsiyalari vodorodniki 4, azotniki 2 ga teng bo'lsa, amyakning muvozanat holatdagi konsentratsiyasini toping deb savol berildi. Reaksiya tenglashmagan, tenglashtirib qo'yamiz. Amyakning oldiga 2, vodorodning oldiga 3 qo'ysak, reaksiya tenglashadi. KM ni topish uchun, demak, bu yerda azotning konsentratsiyasini ko'paytirishimiz kerak vodorodning konsentratsiyasiga. Faqat darajasi 3 bo'ladi. Taqsim amyakniki. Amyakniki darajasida 2 bo'ladi. O'rniga qo'yamiz. Bizda KM ning qiymati 2 ga teng bo'lishi kerak ekan. Xo'p, azotning konsentratsiyasini 2 degan, darajasida 1 qovuradi, chunki koeffitsient 1. Vodorodniki 4, koeffitsient 3 bo'lganligi uchun uni 3 ga ko'paytiramiz. Amyaknikini biz bilmaymiz, x deymiz, faqat bu yerda kvadratda, ya'ni darajada 2 bo'lishi kerak, koeffitsient 2 bo'lganligi uchun. Hop, o'shanda bu anaqa ishlasak, 2 ni x kvadratga ko'paytiradigan bo'lsak, 2x kvadrat barobar 2 ko'paytirilgan 4 ning 3-chi darajasi, bu 64 ga to'g'ri keladi. Ya'ni bu to'g'ri kelyapti, 2x kvadrat barobar 128. 128 ni 2 ga bo'ladigan bo'lsak, x kvadrat barobar 64. Demak, 64 ni ildizdan chiqaradigan bo'lsak, bu to'g'ri keladi 8 ga. O'shanda bizda amyakni konsentratsiyasi, ya'ni muvozanat holatdagi konsentratsiyasi 8 ga teng bo'lgan ekan.